2026 Cobalt, mana kuzov 26, dokumentda 25, 26 so'raganlar uchun mana 26 ni tuzilishi, chiqishi mashinchani 26 mana qanaqa bo'ladi deganlar uchun 2026 Cobaltimiz. Salon hali salafan, olaman deganlar, niyat qilib qo'yganlar, 2026 Cobaltimiz уже chiqqan, aka ukalarimiz. 2026 Cobaltchamiz, mana tomosha qilinglar, bagajchalar. Так, 2026, mana diskachalari hali toza, краска, benzin. Olaman deydigan aka ukalarimiz bo'lsa, ana 2026 уже Cobaltchamiz chiqqan. O'sha mana qora diska, qora diskalar, qora faralar, 2026 chiqqan moshinchamiz. Mana 2026 Cobalt so'ragan aka ukalarimiz uchun mana shu 2026 Cobaltimiz. Aka, qancha deyapsizlar buni? 14 600, a? Kami bor, a? 14 600 ekan, kami bor ekan. Avtokreditdan bo'ladimi, aka? Avtokredit ham qilib berar ekanlar даже. Olaman deydigan aka ukalarimiz, mana 2026 Cobaltchamiz. Cobaltcha qancha yurib kelgan, aka, bu? Счет, справка. Nomer olinmagan, счет, справка. Ol, счет, справка ekan, nomer olinmagan hali. Olaman deydigan aka ukalarimiz uchun mana Cobaltchani dodasi 26. Telefon raqami aytib o'ting, aka. 93lik 688 71 88. Ana shu Cobaltcha olaman deydigan aka ukalarimiz uchun. Kia Sonet, uchinchi pozitsiya, bu oxirgi pozitsiyasi. Так, yili 2024, dekabrda chiqqan ekan moshinchani. Bitta tomosha qiling, nima deyapti buni salonchalari, nima deyapti, chexollar nima deyapti. Akam o'zi ham rosa qiziqib ko'rgan ekanlar. Yurgani 4800 yurgan ekan. Nima deyapti bu? Mana Kia olaman degan aka ukalarimiz uchun Kiamizni ham chiqaramiz hozir narxlar bilan birga. Так, benzinda ekan даже hali. Xo'sh, запаска lar hali qo'yilmagan. 2024 dekabrda chiqqan ekan даже. Olaman deydigan aka ukalarimiz uchun mana Kiamiz. Narxini qancha deyapsiz, aka, buni? 17,5 deyapmiz, kami bor. 17,5 deyaptilar, o'tib beradilar. Qancha bo'lsa berasiz, aka? 17, 17 2ga beraman qaymay. 17 200 ga beraman deyaptilar. Kelishsalaringiz, yana ham naqd pulni olib kelsalaringiz, akam o'tib beradilar summatiga. Moshinchani minaydigan joyi ekan, akam o'zi ham salonlarini чётко qilib olgan ekanlar. Вообще удар. Пятно краска mraskalari yo'q, a? Toza hamma yo'q, a? Benzinda. Mana moshinchamiz. Hamma yog'i удар moshina. Ko'ring, ko'ring. Olaman deydigan aka ukalarimiz uchun. Telefon raqami ayting, aka. 91lik 91lik 980 980 93 83. 93 83. Ana shu nomerga. Telegram bormi, aka? Chet elda yurgan aka ukalarimiz Telegramdan chiqsalaringiz, mana shu nomerda Telegramlari bor. Telegramdan yozib gaplashsalaringiz ham bo'laveradi akamiz bilan. Bemalol xohlang gaplashib, o'z savdosini qilsangiz ham bo'ladi. Yana ham akamiz bilan chet elda yurgan aka ukalarimiz uchun bu, tomosha qiling moshinchani. Kuzov 26, dokumentda 25, 25, 26 Cobaltchamizni oq rangidan, oq faralar, oq diskachalar, 25, dokumentda 26 Cobaltchamiz so'raganlar uchun 26 Cobaltimizni tomosha qiling chiqqanini. 26 Cobaltchamiz. Kapotni oching, kapot. 26ga mana nima o'zgarishlar bo'lgan? Miya o'zgargan, miya o'zgargan. Bu yerda ABSlar ham o'zgargan. O'zgarish juda katta 26 ga. Bu 26 уже. Просто dokumentda 25 u, Cobaltchamiz 26. Tomosha qiling. Qanaqangi holatda Cobaltchamiz. Olaman deydigan aka-ukalarimiz bo'lsa 26 niyat qilib qo'yganlar uchun mana уже bozorimizda 26 Style MC ekan. Miyalari, ABSlar hamma yoq o'zgargan. 25 ga qaraganda 26 juda katta o'zgarish qilgan. Olaman deydigan aka-ukalarimiz uchun bo'lsa bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Telegram, WhatsApp nomerlari aytib o'tildi. Hozir nomerlarini qo'yamiz. Telefon nomerini aytib o'ting aka. 91 401 80 91lik 401 80 80 75. 75 nomerga chiqasiz. Telegram, WhatsApp bor. Chet elda yurgan aka-ukalarimiz uchun bemalol Telegram, WhatsAppdan bog'lanib, ko'rib, o'zlari bilan narx navosini bichib savdo qilsalaringiz bo'ladi. Hozir narxini so'raymiz. Bo'ladi. Buni qancha bo'lsa berasiz? Bu ham shu 13700. 13 700 deyaptilar. Nomerini olib Sunnatiga beramiz. o'tib beradilar. Spravka kecha tushgan Shot bir kunlik spravka nomerini ham даже olib beramiz deyaptilar. Bir kunlik mashina kecha olib kelgan ekanlar o'zi salondan Nomer kecha kelgan. olganimiz yo'q, olib beramiz. Hamma yog'ini qilib beramiz deyaptilar akamiz. Kecha chiqib kelgan, salondan chiqib kelgan Cobaltchamiz. Nima deyapti aka ukalarimiz? Kilometr. Olaman deydiganlar uchun ana Cobaltcha. Bemalol Telegramdan yo WhatsAppdan yo Imodan chiqsalaringiz bo'ladi. Chet elda yurgan aka ukalarimiz bemalol aloqaga chiqsalaringiz bo'ladi. Mashinamiz Kogon shaharidan. Qanchadan qaytdi aka bu? Aka, yaxshimisiz? Assalomu alaykum, tinchmisiz? Buni aka 5400 dan qaytdi. 5400 dan. Yili nechi? 11. Yili 11. Polni родной bo'ladi. Kraska? Biron joyga kraskasi yo'q. Kraskasi yo'q, ha? 6300 deymiz, yana kelishadigan joy bor. Telefon nomeri ayting. 93lik 93lik 689 689 81 81. 81 81. Mayli akajon, sog' bo'lasiz.